Elodi? Menga ishon, o'shandan beri mijja qoqqanim. Meni singlimni o'ldirishga urinishdan keyinmi? Meni boshqa ilojim yo'q edi. Irodali bo'lsang-chi. O'zingni oqlash shart emas, yalang oyoq oldida. Bizni azoblarni xayolingga ham keltira olmaysan. Sen tariximizni bilmaysan. O'z yaqinlaringni oldi. Bu yerdan tezroq qochgin. Hammangizga bir imkoniyat beraman. Jonlaringizni saqlanglar. Bo'ldimi? Biz sendan qo'rqishimiz kerakmi? Nima uchun? Qandaydir yo'l bilan ajdardan qochganing uchunmi? Mendan qo'rqishingiz shart emas. Bu sizning tarixingizning yakunidir. Qochinglar! Ajdarho! Oh.